Значит, bu gapim ozgina odamlarga PR qilayotgan odamlarning haqiqatini ochish bo'ladi. Videoga ulab boraman. Demak, Ahad Qayum bilan biz ko'rishganimizda Ahad Qayum klinikaga kelgan ekanlar va u yerda intervyular olibdi va meni ko'rib qolib, videosini ko'raman, yonimga keldi. Siz Ozoda Nursaidova bilan temani olib chiqqan qizingiz. Ha, eshitaman, yaxshimisiz? Men 100 million sarfladim Sabrinaga. Cheklaringiz bormi desam, meni hamma narsam bor, meni bilishgani yo'q, to'g'ri xatoyim bor edi. Men 100 million sarfladim. U qiz meni bilgani yo'q. Meni Jasmin bilan gaplashtirib qo'yim. Anaqa norozi tushunmovchilik bo'ldi. Jasmin tushunadigan qiz, nima qilish kerak desam, yarashtirib qo'ying dedilar. Xo'p, mayli dedim, telefon raqamini berdilar. Va bu yerda nima qilyapsiz desam, aytdiki, men Abbosni anaqasi bilan iltimosi bilan keldim va 30 ga yaqin intervyu oldim Abbos iltimos qilganligi uchun. Va shu yerda menga qiziq bo'lgan narsa, nimaga Abbos shunaqa dedi desam, Abbos ya'ni klinikani ambasadori bo'lgani uchun u o'sha yerda intervyu olgan. Intervyuda shunaqa holat qilganki, holbuki Abbos xo'ja gaplariga qaraganda pul yig'ish kerak bo'lgan va biz yordam qilamiz deb pul yig'moqchimiz, licheniyasiga klinikaga ham og'ir bo'lmasin, pulni qanaqa yig'ish masalasi dedi. Men aytdimki, biz umuman pul yig'ish niyatimiz yo'q dedim. Agar buni Kokosh eshitsa dedim yoki Jasmin juda sizga qattiq gaplar bo'lib ketadi. Bu gap keragi yo'q. Avvalambor karta qo'yib pul yig'ish qonunchilikda bu taqiqlangan. Buni fondlar yig'ish kerak. Yangi qaror chiqqan. Yanvar oyidan yangi qaror kuchga kirgan. Bunga javobgarlik bor. Hamma narsani qonunlashtirib, fond orqali yig'ilish kerak. Qonunchilikda bu yo'q narsa. Javobgar bo'lib qolmen dedim. Va o'sha yerda Jasminga aloqaga chiqdim va tushuntirdim. Shunaqa san bilan murosaga kelmoqchi ekan bular deb aytdi. Va menga shaxsiy raqamini berdilar. Oxirida 4 ta 0, boshlik 3 ta raqami 2 ta 0. Bo'lmasa men buni qayerdan bilaman? Jasmin bilan meni yarashtirib qo'ying, gaplashing, anaqa murosaga kelaylik dedilar. Хорошо deganida Jasmin bilan murosaga keladigan odam endi Jasminga gapirib chiqibdi, PR qilib. Uni oldida yana umuman Kokosh tanimaydigan, ko'rmagan hayotidagi Jascham bilan yana anu soqolli Amirxomish bola kelibdilar. Endi men u bolalarning haqida yomon gap gapirishni istamayman, chunki ular salomalik qildi, o'sha kuni kelishdi, ular ham birga edi. Xullas, men nima demoqchiman? Kasal orqasidan PR kerak emas. Men bitta chiroyli gap gapirib, anki chiqib boshqa gap gapirish nima keragi bor? Keyin har xil gaplar yuribdi, pul undirish, boshqa. Bu narsa haqida hozir men videolarni qo'yaman. Barchasini eshitib, bilib olinglar. Keyin kim kimni otib yuborgan, kim kimni nima qilgan ovozli videolarni hozir qo'yaman. O'tda bolani o'zi, ambasadorni o'zi o'z og'zi bilan pul yig'moqchi, pul talab qilmoqchi degan gaplari bor. U bolani o'zi ham biladi bu haqida, kimga aytgan, nima qilgan. Men bu gap aytmoqchi emas edim. Chunki yuz-yuzga ko'rganda, ko'z-ko'zga tushganda hal qilib olishsin deb, juda ham bir vesi bor, juda bir katta bir insonga shu gapni aytgan. U inson mendan so'radi, haqiqatdan shunaqami deb. Menda hamma isbotlari ham turibdi. Kokosh hech kimdan pul talab qilgani yo'q. O'zimni kuchim bilan qilaman dedi. Hozir har xil PRchilar bir nima gaplarni gapirayotgan bo'lsa, iltimos, hozir isbotini qo'yaman, hamma narsaga tochka qo'yinglar, duo qilinglar, sog'ayib ketsin. Qolgan orqasidan PR olaman deb yurganlarga podpisatsiya qilmanglar, просто blok qilib chiqib ketinglar. Nima kerak, ularni kuzatib sizlarga aytinglar. Xayf insonlarni.